Где вопрос? Где вопрос? Birodar, ba'zida ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, hech ham bo'shamaysan. Birodar, ishingni ko'pligi baxt, ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo. To'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab maza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengingni shimarab, bir ketmon chopmaysanmi chiqib turib? Ya bekar o'tiraveradi. Birodarlar, Sizni shilakablikdan qilasizmi? Mana bunday sinchdan qilasizmi? Baribir tashqi fasad uchun nimadir qilish kerak. Biz sizlarga gibki kamin taklif qilamiz. Bu 2023-yildan beri trendga tushmaydigan fasad bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. O'tda yonma, suvda cho'kmas bo'ladi. Bemalol loy surkaysizmi? Nima surkaysangiz ham hech narsa qilmaydi. Kalchillar bemalol foydalansalaring bo'ladi. Quyoshga ham, yomg'irga ham hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Garantiyalar 15 yil ekan, narxlari keladigan bo'lsa, Farg'ona bo'yicha 90 ming so'mdan hamma yo'g'i ichida ekan, uyda egasida faqat lesasi kerak bo'ladi. Oziq-ovqatini yotg'ani qilib bersalaring bo'ldi. Uzoqroq joylarga ozmasini qo'shilar ekan narxlar. Kimga mana shunday sifatli bo'lgan gipki kaminlar kerak bo'lsa, ekrandan nimalar aloqa chiqarasizlar, chiroyli qilib ustakalarimiz ajoyib narxlarda qilib berar ekan, aloqa chiqarasizlar. Uyingizni tashqi fasadini mana bunday gipki kamindan qilsangiz ham, bolalar, yosh bolalar mana bunday qilib loyda surkab qo'ysa, qulog'ini cho'zib surkish shart emas. Bu O'zbekistonda yangilik bo'ladi. Mana pomidorni ham sizlarga surkab ko'rsatamiz. Hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Asosiysi 15 yil garantiya berilar ekan. Mana bolalaringiz loyda surkab qo'ysa, so'kmaysizlar. Mana shunday kelib turib, o'zi yengilgina cho'tkalar yuvib qo'ysa bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin, hech narsa qilmaydi. Suvda bemalol kalchillab yutalang bo'ladi. Quyoshda hech narsa qilmaydigandan bo'ladi. Bu zo'r tomoni quyosh tutsa ham hech narsa qilmaydi. Mana bunday loy surkasi ham yuvib tashlaverasiz. Bemalol kalchillab foydalansalaring bo'ladi. Farg'ona bo'yicha 90 ming so'mdan hamma narsalari ichida ekan, sizdan o'sha lesasi oziq-ovqatini qilib bersalaring bo'ldi ekan, uzoq joylarga ozmas narxlar qo'shilar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, atigi 90 ming so'mdan ekan, do'stlar 15 yil garantiyalar bor ekan, bemalol o'tda yonmas, suvda cho'kmas bo'ladi. Uyingizga kimga qiziq bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Tamom.